Assalomu alaykum, efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan turli tadbirlar o'tkazilmoqda. 31 may xalqaro chekishga qarshi kurashish kuni. Avstriya kansleri lavozimini birinchi marta ayol kishi egalladi. Fransiya hududidan oqib o'tuvchi Reyn daryosida sayyohlarni olib ketayotgan qayiq halokatga uchradi. Norvegiyalik hujumchi yoshlar o'rtasidagi jahon chempionati o'yinida 9 ta gol urdi. Yozgi mavsum arafasida turibmiz. Shu kunlarda yurtdoshlarimizning so'lim dam olish maskanlari, oromgoh va sanatoriyalarda vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari uchun turistik kompaniyalar tomonidan ko'plab imkoniyatlar taqdim etilmoqda. Jumladan Qirg'izistonning dunyoga mashhur Issiqko'l dam olish hududi ham yurtdoshlarimiz uchun yangi takliflarni ilgari surmoqda. Bu haqda Toshkentda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Qirg'iziston o'ziga xos urf-odat, an'ana va qadriyatlarga ega bo'lgan mamlakat. Uning turistik salohiyati ham juda yuqori. Ayniqsa Qirg'iziston gavharga aylangan Issiqko'lning go'zal manzarasini ko'rishni istovchilar yurtimizda bisyor. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, bu davlatga keluvchi sayyohlarning asosiy qismini o'zbekistonliklar tashkil qilar ekan. Ana shu jihatlarni inobatga olgan holatda kuni kecha Qirg'iziston elchixonasi, O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi, O'zbekiston havo yo'llari davlat aksionerlik kompaniyasi hamda Qirg'izistonning Inspiro Travel sayyohlik firmasi yurtimizda faoliyat olib borayotgan 200 dan ortiq turistik shirkatlar ishtirokida ommaviy axborot vositalari uchun matbuot anjumani o'tkazildi. Statistikaga murojaat qilamiz. O'tgan yili 1 milliondan ortiq Qirg'iziston fuqarolari O'zbekistonga tashrif buyurishdi. Bu yilgi birinchi kvartalning o'zida 300 mingga yaqin qo'shnilarimiz O'zbekistonga tashrif buyurishdi va bu o'tgan yilning birinchi kvartaliga nisbatan 145% adashmasam o'sish. O'ylaymizki, yil oxiriga qadar bundan-da balandroq ko'rsatkichlarga erishamiz. Reyslar ochiladi va bu o'z navbatida keyinchalik doimiy aviaqatnovlar hajmini oshirish uchun bir baza sifatida xizmat qiladi. Konferensiyada Qirg'izistonning sayyohlik zonalari aks etgan bir qancha videorolik namoyish etildi. Issiqko'l 2019 sayyohlik turidan kutilayotgan yangiliklar, shuningdek Toshkent Tamchi to'g'ridan to'g'ri aviareysi haqida batafsil ma'lumot berildi. Bizning aviakompaniya Issiqko'l 2019 sayohati davomida o'zbekistonlik sayohatchilar uchun bir qator qulayliklarni yo'lga qo'ygan. Bu birinchi o'rinda juda katta chegirmalar, ya'ni kompaniyamiz aviabilet to'lovi hisobidan sayohatchilarni kutib olish, mehmonxonaga joylashtirish, sayyohlik maskanlari bo'ylab turlarni tashkil etishni o'z zimmalariga olishadi. Shunday ekan, biz sizlarni bajonidil Qirg'izistonda kutib qolamiz. Eslatib o'tamiz, Issiqko'l 2019 sayyohlik turi 27 iyundan 6 sentyabrgacha davom etadi. 6 iyundan boshlab Toshkent-Bishkek, Baliqchi-Bishkek-Toshkent temiryo'l xizmati yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, Toshkent-Bishkek Cholpon-Ota, ya'ni Issiqko'l avtobus marshruti ham yo'lga qo'yilishi ko'zda tutilgan. Yurtimizda har yili 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni keng nishonlanadi. Shu kuni bolajonlar uchun turli quvnoq va madaniy ommaviy tadbirlar, sport musobaqalari, konsertlar uyushtiriladi. Shuningdek, og'ir bemor davolanishga muhtoj va nogiron bolalar uchun xayriya aksiyalari va tadbirlar ham o'tkazilishi yaxshi an'anaga aylangan. Poytaxtimizda xalqaro bolalarni himoya qilish kuni oldidan ko'plab tadbirlar o'tkazildi. Bolalik bu so'zni eshitganimiz hamon go'zal va betakror orzular olamiga oshufta davrlarni bir-bir esga ola boshlaymiz. Ayniqsa, o'sha yillardagi sho'xliklar yodga tushganida yuzimizga beixtiyor kulgu yuguradi. Har yili yoz faslining 1-iyun kuni esa bolajonlar uchun haqiqiy bayram hisoblanadi. Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi va boshqa qator tashkilotlar homiyligida har bir bolaga mehr, e'tibor shiori ostida o'tkazilgan xayriya tadbirida bir guruh bolajonlar poytaxtimizning Ashxobod sayilgohida bo'lib hordiq chiqarishdi. Ayniqsa delfinariyada namoyish etilgan tomoshalar ularda katta taassurot qoldirdi. Biz bugun delfin shouga keldik. Bizga delfin shou yoqdi. Mening niyatim bor, odamlar oyimlar bu yana bir marta delfin shouga kelish. Bolalar bayram kuniga mana bizda taassurotlarimiz juda katta, mazza ko'rib, delfinlar haqida zo'r ma'lumotlar berib, bugun juda ham xursand bo'ldik biz uchun.
Mazkur xayriya tadbir doirasida poytaxtimizdagi 21-chi, 22-chi, 23-chi va 30-chi sonli mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari, mudofaa va ichki ishlar vazirliklari tizimida o'z xizmat burchini bajarish vaqtida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning 1000 nafardan ortiq farzandlari bayramni birgalikda nishonlashdi. Bolaning begonasi bo'lmaydi degan ajoyib naql bor. Darhaqiqat, yurtimizda har bir bolajon mehr va g'amxo'rlik qurshovida ulg'ayishga haqli. Ana shundagina bu jajji qalb sohiblari kelgusida vatan qo'riga yaraydigan mustaqil shaxs bo'lib yetishadi. Mamlakatimizda maktabgacha ta'lim tizimini rivojlantirish, farzandlarimizga yaxshi tarbiya berish doimiy e'tibordagi masaladir. Albatta, bog'chaga borgan bola sog'lom, dunyoqarashi keng, o'ziga ishonchi yuqori bo'ladi. Prezident qarorlari asosida maktabgacha ta'lim tizimida bolajonlarning ovqatlanishini outsourcing tizimiga o'tkazilishi ham sohada amalga oshirilgan ishlarning yaqqol namunasidir. Muxbirimiz mavzuni poytaxtimizning Olmazor tumanidagi 472 sonli maktabgacha ta'lim muassasasi misolida davom ettiradi. Bolalarga bering dunyoni. Chindan ham bolalik olami umrning hech bir fasli bilan almashib bo'lmaydigan palla. Beg'ubor ko'zlarida faqat zavq, shodlik va quvonchni ko'rish mumkin. Ma'lumki, yurtimizda bolalarni har tomonlama mukammal, sog'lom bo'lib voyaga yetishlari uchun bor imkoniyatlar yaratilmoqda. Birgina maktabgacha ta'lim muassasalarida olib borilayotgan sa'y-harakatlar buning yaqqol isbotidir. Hozirgi kunda maktabgacha ta'lim muassasalarida xomiy tashkilot va korxonalar tomonidan sog'lom taomlanish bo'yicha hamkorlik ishlari yo'lga qo'yilgan. Marvarid sof savdo mas'uliyati cheklangan jamiyati 1 yil davomida Olmazor tumanidagi 472 sonli maktabgacha ta'lim muassasasida qator samarali ishlarni amalga oshirdi. Muassasadagi oshxonaning barcha mebel jihozlari yangilangani bu maskanga bir qancha yengilliklarni yaratdi. Maktabgacha ta'lim muassasalarida ovqatlantirishga uncha ko'p ahamiyat berilmas edi. Hozirgi paytga kelib, mana shu bolajonlarimizga juda katta e'tibor berilyapti. Ham sifatli, ham mazali ovqatlar qilinyapti, shularni mazza qilib bolalarimizga tanovul qilishyapti. Bo'lib o'tgan tadbirda Marvarid sof savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatining mohir oshpazlari bolalar va ularning ota-onalari bilan birga mahorat darslarini o'tkazdi. Unda korxona tomonidan hozirlangan mazali va sifatli taomlar namoyish etildi. Bugungi kunda ko'rib turganingizdek 6 oylik davomida beriladigan bolajonlar uchun mahsulotlar tayyorlandi. Pishiriqlar, zapikankalar, omletlar o'zimizni ichki bozordagi o'zimizning mahsulotlardan foydalandik. Наша организация Bizning Marvarid sof savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatimiz bugungi kunga qadar outsourcing tizimida 4 ta maktabgacha ta'lim muassasasi bilan ish olib bormoqda. Bular Yakkasaroy tumanida va yana 2-tasi Olmazor tumanida joylashgan. Korxonamizning boshqa korxonalardan farqi shundaki, biz non, sut va sut mahsulotlarini xarid qilmaymiz. Ya'ni korxonamiz qoshida sut mahsulotlarini ishlab chiqaradigan hamda non yopadigan sexlari bor. Issiq non, yangi sut, qatiq va yogurtlar maktabgacha ta'lim muassasalariga har kuni mana shu sexlarimizdan to'g'ridan-to'g'ri yetkazib beriladi. Kim epchili, kim chaqqon, mana bu bolajonlar hozir miriqib taom tayyorlashyapti mutaxassislar yordamida. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ular chuchvara qilishyapti. Farzandingiz ham bormi orasida? Ha, bor. Farzandingiz ham mana shunda uyda taom tayyorlayotganingizda sizga qarashib turadimi? Albatta, bu bolajonlarimiz uchun tanish holat. Bolajonlaringizni bugungi kundagi ta'lim muassasasida tayyorlanayotgan taomlardan ko'nglingiz to'qmi? Albatta, juda ham ko'nglimiz to'q. Bolajonlarimiz xursand bo'lib kelishadi. Har doim so'raymiz, yeyishgan taomligisini. Xursand bo'lib kelishadi, biz ham xursandmiz. Tadbir maktabgacha ta'lim vazirligi, Toshkent shahar maktabgacha ta'limi bosh boshqarmasi hamda O'zbekiston oshpazlar uyushmasi ko'magida tashkil etildi. Bayramda bolajonlar tomonidan konsert dasturi ham bo'lib o'tdi. Ko'rib turganingizdek, ular bolalikni, ota va ona baxtni quyga solib baralla kuylashmoqda. Ota-onalar, buvi buvijonlar ularning quvonchlariga sherik bo'lishmoqda. O'zimni navrlarimni shu bog'chaga beraman. Taomlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Yana bir ma'lumot, yil davomida Marvarid sof savdo mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan muassasaning fasad qismi ham go'zal ko'rinishga keltirildi. Bu esa bolalarning ko'rkam maskanda voyaga yetayotganini ta'minlamoqda. Tadbir so'ngida hozirlangan sovg'alar bolalarga topshirildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan 31 may xalqaro chekishga qarshi kurashish kuni deb e'lon qilingan. Mazkur sananing maqsadi hozirgi va kelgusi avlodni tamakining nafaqat sog'liq uchun salbiy jihatlaridan, balki ijtimoiy, ekologik va iqtisodiy talofatlari, vayronakor oqibatlaridan himoya qilishga qaratilgan. Mavzuni Rustam Rustamov davom ettiradi.
Chekish inson sog'lig'i uchun zarar ekani bor gap. Hozirda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tamaki mahsulotlarini xavf haqida ko'plab targ'ibot tadbirlarini o'tkazmoqda. 1988-yilning 31-may kuni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ushbu sana tamakiga qarshi kurashish kuni deb e'lon qilingan. Bu bejiz emas albatta, sababi yil sayin o'smir yoshdagi insonlar bu zararli illatni ta'midan bahra olishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda dunyo miqyosida 50% dan ortiq kishilar tamaki mahsulotlarini iste'mol qilishadi. 20-21 yoshgacha inson rivojlanadi. Ana shu yoshgacha insonning badaniga qanaqa zahar kirishidan qat'iy nazar. Bu spirt ichimlik bo'ladimi, tamaki mahsulot bo'ladimi, u 10 barobar zararliroq. Nega desa, inson qanchalik yosh bo'lsa, hali shunchalik shakllanmagan. Ruhiyati ham, jismonan. Ikkinchi masalasi voyatganimizdek ruhan qaramlik paydo bo'ladi. Nega desa, tamaki mahsulotda ko'proq ruhan qaramlik paydo bo'ladi. Inson hali shaxs bo'lmadi-da, nima yaxshi, nima yomonni bilmaydi-da, badaniga o'sha ruhiyatga ta'sir qiluvchi modda nikotinni kirgizgandan keyin tez qaram bo'lib qoladi. O'shaning uchun kasallik deydigan bo'lsa, avvalo bu ruhiy qaramlik to'g'risida gapiramiz. Nega desa, inson badani sog'lom bo'lishi mumkin. O't-bo'ti bezovta qilmayotgan bo'lishi mumkin, nechidir yil chakib ham, lekin u inson o'sha tamaki mahsulotga muhtoj. Insonning o'zini shaxsiy sog'lig'iga zarar. Bu zarardan bittasi bu o'pka xastaliklari, yurak xastaliklari. Endi tushuninglar-da, bitta tamaki mahsuloti tutunining o'zida 200 tadan ortiq zaharli modda bor. Tamaki mahsulotlarini chekish birinchi navbatda moliyaviy holatimizga ta'sir qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, chekmaydigan kishilar tamaki iste'mol qiladiganlarga nisbatan ko'proq zarar ko'radi. Shifokorlar tamaki iste'mol qilish onkologik xastaliklarni keltirib chiqarishini ham ta'kidlashmoqda. Umuman barcha zararli illatlardan xalos bo'lish faqat o'zimizga bog'liq. Farzandlarimizni sport bilan mashg'ul qilib, har kuni ular bilan yaqindan suhbatlashsak, qiynayotgan masalalar bo'yicha to'g'ri yo'l ko'rsatsak, shunda maqsadimizga erishamiz. Yodda tuting, qay birini tanlashingiz faqat o'z qo'lingizda. Respublika ishchi guruhi tomonidan joylarda o'rganish ishlari olib borilmoqda. Navbatdagi tadbirda Yashnobod tumanining ijtimoiy-iqtisodiy holati o'rganildi. Bu haqda muxbirimiz so'z yuritadi. Yashnobod tumani prokuror sektoriga qarashli 2-uchinchi uchuvchilar shaharchasi Fidoilar mahallasida 1968-yilda qurilgan 8 ta barak uyda 80 nafar fuqaro o'ta og'ir sharoitlarda umr guzaronlik qilmoqda. Respublika ishchi guruhi tomonidan mazkur holat o'rganilib, ushbu odamlar uchun zamonaviy uy-joy qurish masalasi muhokama etildi. Lekin muammo shundaki, bu xonadonlar Mudofaa vazirligi tasarrufida bo'lib, vazirlik tomonidan biron marta ham e'tibor qaratilmagan. Endigi vazifa esa xonadon egalariga xususiylashtirib berish va shu orqali ularning roziligi bilan investor jalb qilgan holda zamonaviy uy-joy qurib topshirish. Shu kuni ishchi guruh va sektor a'zolari tomonidan texnika hamda ishchi kuchi jalb qilingan holda bu yerda keng ko'lamda obodonlashtirish ishlari boshlab yuborildi. Jumladan atrof chiqindilardan tozalandi, noqonuniy qurilmalar buzib tashlandi. Ma'lumki, Fidoilar mahallasida obod mahalla davlat dasturi asosida 2018-yilda ishlar amalga oshirilgan. Ko'p qavatli uylar fasadi ta'mirlangan, avtomobillar uchun turargoh, bolalar maydoni qurilgan, ammo bunyodkorlik ishlari to'liq amalga oshirilmagan. Xususan, siz tasvirda ko'rayotgan bolalar maydoni e'tibordan chetda qolgan. Atrofda noqonuniy qurilmalar buzilmagan. Mana bu ko'p qavatli uy o'ta xarob holda. Buni yo'laklar va ichki yo'llar holatidan ham bilish mumkin. Yashnobod mahallasida ham ishchi guruhning tashabbusi bilan obodonlashtirish ishlari boshlab yuborildi. Ammo hokim sektoriga qarashli 557-chi maktabgacha ta'lim muassasasiga borganimizda dilimiz xira bo'ldi. Kelajagimiz bo'lmuş farzandlarimiz mana shunday ayanchli sharoitlarda tarbiyalanayotgani nahot tuman mutasaddilarini tashvishga solmasa. Bolalar shiyponi abgor, poli chirib bitgan, yo'laklar toshi chiqib ketgan, eskirib ketgan o'yingohlar ham manzaraga zeb berib turibdi. Tungi yoritish chiroqlari ishlamaydi. Mazkur bog'chaga olib keluvchi ichki yo'llardan yurgan odamlar yog'ingarchilikda loy kechavergach, ming bir murojaatidan so'ng tosh shag'allar ag'darib ketilgan. Ota-onalar asfalt haqida o'ylash uyoqda tursin, shunisiga ham shukr qilayotgan bo'lsalar ajab emas. Mana endi biz tasvirga tushirib kelayotgan peyzajning kulminatsion nuqtasi. 18-19 yotoqxonalarni ta'riflashga o'tamiz. Yo'lak soyaboni qulab tushish arafasida qaysi bir bechoraning boshiga yetmasin ish qilib. Bolaxonalar omonat. Bunda bolajonlar jonlarini xatarga qo'yib o'yin qaroqlik qilmoqda. Bu yerdagi oshxonalar sanitariya talabiga javob bermaydi. Elektr shitlari ochiq qoldi. Ushbu yotoqxonada yashovchi fuqarolar bu yerga tuman hokimi ishchi guruh bilan ko'p marta kelgani, natija esa o'zgarmaganligini bayon qilishdi. Знаете, это бесполезно все. На простом примере поднимитесь, посмотрите, как в общей кухне сейчас течет вода. Половина потолка залита и вытекает это все в коридор.
по всему общежитию клопы, тараканы, мыши. Вы представляете, как жить? У нас дети маленькие. Mavzeda aholi e'tiroziga sabab bo'lgan yana bir muammo xususiy aholi tashish mini-avtobusi shoh bekati siz tasvirda ko'rayotgan oraliq bir-biriga yaqin uylar o'rtasidan joy olgan. Bu esa turli noqulayliklar keltirib chiqarmoqda. Ba'zi ustiga bu yerdagi dispetcherlik xonasi ham achinarli sharoitda. Aholi bekatni boshqa joyga ko'chirish vaji bilan ishchi guruhga murojaat qildi. Bu yerda na bir nalesi bor, na bir kursilar bor. Bu yerda pasajda o'tiradigan joy. Buni ertalab soat 4:30-5 da kelishadi. Mana shu to'polon janjal boshlanadi. Xullas, Yashnobod tumanida o'z vaqtida yechilmagan masalalar shu qadar qalashib ketganki, ularning qay biridan boshlashni bila olmay, mutasaddilarning endilikda joni halakka kelishi turgan gap. Dasturimiz orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Ya'ni efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.